Do'stlar, yana bize eksperimentda har xil turdagi tutgichlarga vaqt tutmiz. Bu ham mashina. Bu rossiyskiy poroda. Oyoqlarni ko'rishlaringiz mumkin. Ustida do'g'on o'zlarimizning местный mola qo'yilgan rossiyskiy poroda deydi buni. Bu ikkinchi o'gitchamiz, ikkinchi nomerli. Bu adashmasam o'zlarimizning mola sun'iy urib qo'yganlar. Bu Estoniya poroda bor. Shu bilan limuzinni chatishganga o'xshaydi gibrid mola. Üçüncü malımız yangi bozordan fermadan keldik buni. Bu limuzin. Ozgina shoxi bor, shoxi ko'ydirilmagan ekan. Sizlar ko'rishlaringiz mumkin. Oq tumshuq, ko'zlari ham oppoq bo'ladi. Orqa taraf ham oq bo'ladi bu. Ko'rishlaringiz mumkin. Rangi shu o'zini eng ideal rangi. Limuzinning rangini donlari biladi. Endi xudo xolasa bundan 3 tanani olganimizga sabab qani qaysi bir zot yaxshi samarali ekan. Kommentariyada o'zlaringiz fikrlaringizni bildirib ketinglar. Inshaalloh bularni ideal agrar jamoasi 40 kunni, har 40 kunda darajaga qo'yib turing. Uni alda qo'ysangiz stressga tushadi. Mal 3 kunlik samirishi nasi buziladi deydi. Shuning uchun xudo xolasa 40 kun bo'lganda bularni darajaga qo'yamiz. Qaysi biri rossiyskiy ko'p samirami, eston parodami, yo bo'lmasa limuzin parodami, qaysi biri ko'p samirganini xudo xolasa ko'rsatib o'tamiz. Yana az bular eslaringizda bo'lsa suv qo'yadigan chalaklarni ko'rsatadik. Yana bular oldinda 24 soat suv turadi. Kunda ustini davab ketiladi. Yana bular azonni yemindan qolgani shu azonni 8 da beriladi. Saatimiz kechki 5. Xudo xolasa 6 da yemni beramiz. Hech narsa qolmadi. O'z samanning irilari e'tibor bersangizlar, ichida o'zi asli 1 sant etib kesilgan, 1 sant, 2 sant. İçində 1,5 irilar chiqadi, shularni qoldiradi. Bu limuzin molimiz duma qilgan, qarang. Boshqasidan uning chiqmaydi. Nishab teshirsangiz teshiraring, uzunlarini chiqartib yemaydi. Samanni nechun uzunini yemaydi? Sababi u oshqozonida hazm bo'lish qiyin bo'lgani uchun ideal agrar jamoasi 1 sant, 2 sant, 3 sant etib kesib berishni tavsiya etadi. Ana shuni bilan kesib turibmiz, lekin shu an nishatib kessak ham baribir 1,5 shunday uzunlari o'tib ketadi ekan. Bularni yana o'zi yemin qoldirib tutdi. Bularni tashlaymiz. Drobilka boshdan solib bersak isrof bo'lmaydi. Yana me'da etib chiqaradi. Shunday irilari o'zi tengda qoladi ekan bular. Kommentariyada javoblarni tutib qolaman. Yana bu orqasidan o'tib bularni ko'rsataman. Qaysi biri ko'proq kilo oladi ekan. Estonimiz yotdi. Rossiyskiyimiz.